O aka, assalomu alaykum. Keling, sovuqda turmang, mashinaga minib qani gaplashib olamiz. Keling. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Nima xizmat bizdan? Uka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Men Samarqanddan keldim. Juda sovuq ekan, nukus bor-ku. Do'ppilarda yengil kiyinib keldim. Juda sovuq ekan sizlarda nukusda. Samarqandda eriklar gullab turibdi. Bizda juda issiq, lekin juda ham. Shunaqa nukusda juda sovuq bo'ladi pagoda. Juda sovuq bizda. Uka, to'g'risini aytsam sizga, men hozir Samarqanddan keldim, nukusni yaxshi bilmayman. Shunga bir ishni qizdiradigan bir ovqatlanadigan bir yaxshi joy bormi? Siz bilasizmi? Sizdan iltimosda shu yerga olib qo'ysangiz, pulni beraman. Iltimos sizdan. Aka, mehmon ekansiz, Samarqanddan kelibsiz. Yuring, o'zim choyxonaga olib qo'yaman sizni. 1 so'm pulingiz kerak emas. Rahmat uka, senga rahmat. Ketdik bo'lmasa. Aka, keldik unda, tushamiz unda. Mana bu yoqdan 4 kilometrdan kelganda bu yerda Svetlana bozor bor. Shunda o'tasiz, mana bu yerda Mir apteka bor, mana ko'rayotgan bo'lsangiz. Shunda qaraysiz, mana bu yerda Mang'it somsa deb yozib qo'yibdi mana.